Jonlar, mana bu набор imizni qaranglar, bir-biriga mos tushganini. Shunaqa chiroyli bo'lib turibdi. Shu набор imiz 104 000 bo'ladi, qizajonlar. Sizlarga 26 000 foyda bo'lyapti. 130 000 sotilgan oldin. 70 000 dan sotganmiz bu двойка mizni. Buni 65 000 sotganmiz. Xo'p, 65 000, 65 000 hisoblaganda 130 000 bo'ladi, lekin sizlarga hozirda foyda 26 000 foyda bo'lganda 104 000 ga ikkalasini berib yuboramiz. Jonlar, mana bu набор endi mos tushganiga nechi? 104 000, qizlar. Пижамка komplektimiz 104 000. Tez eringlarga tashlab oldirib olmasanglar bo'lmaydi. Yana bitta скромный, яркий modellarimizdan, qizajonlar. Labli komplektimiz 80, 85, 90 razmerlari bor. Bunimiz standart 46 dan 52 razmergacha to'g'ri keladi. Kimga kerak bo'lsa, tezroq ulgurib olinglar. Mana yana bitta набор imiz shunaqa moslashtirib qo'yamiz seriyaga. Shunaqa komplektimiz розовый ленточка lari bo'lgani uchun розовый komplekt moslashtirdim.